Yurtimizda karantin holati e'lon qilingan vaqtdan boshlab respublika iqtisodiyoti va aholi turmush darajasining inqiroziy holatga tushib qolishini oldini olish, oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash, xalqaro shartnomalar, qo'shma loyihalar va kelishuvlar talablarini o'z vaqtida kechiktirmasdan bajarish maqsadida xalqaro yuk tashuvchi transport vositalarining harakatlanishiga cheklovlar qo'yilmadi. Bu jarayonda haydovchilarning karantin tartib qoidalariga asosan chegara postlaridan o'tib qaytishlari nazoratga olindi. Har bir haydovchidan koronavirus infeksiyasi bor yo'qligini aniqlash bo'yicha tibbiy test sinovlari qabul qilindi. Biroq shunga qaramay haydovchilar orasida virusni yuqtirish holatlari aniqlandi. Jumladan bugungi kunga kelib Buxoro viloyati bo'yicha jami 13 nafar yuk tashuvchi avtomashina haydovchilarida kasallik aniqlangan. Ular esa o'z navbatida 30 nafarga yaqin oila a'zolariga mazkur kasallikni yuqtirganliklari oydinlashgan. Shu kabi holatlarni oldini olish maqsadida endilikda viloyatda mavjud 5 ta xalqaro yuk avtomashinalari to'xtash uchun mo'ljallangan tir parklarda, chegara o'tish joylarida qat'iy choralar ko'rilmoqda. O'rnatilgan tartibga ko'ra, xalqaro yuk tashuvchi korxona haydovchisi agarda viloyat hududidan tranzit o'tish maqsadida kelgan bo'lsa, u holda yo'l patrul xizmati avtomashinasi kuzatuvi ostida yuk avtomashinasining viloyat hududida to'xtamasdan yo'nalishi bo'yicha o'tib ketishi ta'minlanadi. Agarda yuk avtomashinasining so'nggi manzili Buxoro viloyati bo'lsa, haydovchi zudlik bilan 14 kunlik karantinga olinadi. Avtomashinaning o'zi 4 soat davomida to'liq dezinfeksiya qilinadi. Korxona ma'muriyati agar xohlasa boshqa haydovchi orqali yuk avtomashinasini olib ketishi mumkin. Aks holda avtomashina tir parkida qoladi. O'zbek gumbundan dün geçtim. Sınırdan geçtikten sonra tahlil yaptılar. Kağıtlarımız burada, evraklarımız. Özbek polisleri bize her şeyi anlattı. Dışarıya çıkmayacağımızı, bu ara parkına geldikten sonra burada yükü düşüreceğimi söyledim. Kesinlikle gerekmediği sürece parktan dışarı çıkmayacağımızı söylediler. Buna biz de uyacağımızı kendilerine belirttik. Kurallarına uyacağımızı kendilerine söyledik. Maskemizi falan takacaklarımızı her şeyi anlattılar. Kurallara uyacağımızı anlattılar. Kuralları anlattılar. Biz de bunlara uyacağımızı kendilerine söyledik. Ve bunun için Özbek polislerinin hepsine teşekkür ediyoruz. Sağlık çalışanlarına da teşekkür ediyoruz. Buxoro shahridagi 4 ta va Olot tumanidagi 1 ta tir parklarda Buxoro viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi hamda xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmasi xodimlari haydovchilar tomonidan karantin tartib qoidalariga rioya etilishini ta'minlash, zaruratsiz park hududini tark etmaslik bo'yicha doimiy xizmat olib bormoqdalar. Bu yerda tibbiy sanitar xodimlar tomonidan haydovchilarning salomatligi ustidan tibbiy nazorat o'rnatilgan. Bugungi kunda Buxoro viloyatida joylashgan 5 ta yuk mashinalar tir parkida ichki ishlar xodimlari tomonidan tunu kunda xizmat tashkillashtirilgan bo'lib, barcha yuk mashinalarida keladigan haydovchilar, chet el fuqarolar, chet el haydovchilarga kiradigan paytlarda karantin qoidalari tushuntirib boriladi. Karantin qoidalariga amal qilishlari ham o'qitilib, shunga ko'ra bugungi kunda nazorat to'liq o'rnatilgan. Bugungi kunda Buxoro viloyatida joylashgan 5 ta yuk avtomashinalar tir parkida 75 ta avtomashina bo'lib, ularda 75 nafar haydovchiga barchasiga karantin qoidalariga amal qilinishlari tushuntirilib borilyapti. Shu bilan birgalikda yuk avtomashina haydovchilarga Buxoro viloyatida jamoat joylariga zarurat bo'lmaganda tashqariga chiqmaslik o'qitilib borilyapti. Bir so'z bilan aytganda, yurtimizda xavfli yuqumli kasallik zanjirini uzishga qaratilgan tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Asosiy maqsad esa sinovli kunlarni tezroq yengib o'tib, yana odatiy normal turmush tarziga qaytishdir.